Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Bittalarni so'rayman deyatgandim sizdan. So'ra, pul so'ramasang bo'ldi-ku. Yo'q, pul emas. Bitta qizni yaxshi ko'raman men. Ha. Lekin uylanmayman, aldab yuribman, yaxshi ko'rib. Hop. Shunga mashina sovg'a qiling deb so'rayapti. Hozir mashina sovg'a qilsam, xarib bo'lib qolmaymanmi? Yo'q, hali bu. Sen hali bo'lib qolmaysan. Endi sen tug'ib katta qilgan-ku. Haliga iloji bo'lsa u qiz kantagingga jannatim otam, jannatim onamni saran tiqib qo'y uka. U hali bo'lmaysan. Menga qarang. Sen jinnatmi? G'alati, hozir men niye joyidamiz endi? O'ylanib savol beryapti. Uka menga bir hafta qilma, bir umr qil uka. Ketib bor, bilet olib, ko'rtangda puling bormi, pasporting bilan? Uka bir qariyalarga ketib bor, tushundingmi? Ammo uka aytdi, pita tayyor ko'rib qolmay, singiz qirg'i beraman. Mol emasmisan sen? Nima ular deyapsan sen? Sizni biladi deb so'radim-da, aka. Bilmaymanmi? Asabiylashtırma meni bir borga sut. Bo'pti, hozir bittadan so'rab ko'raman yana. Hozir boshqasidan so'raysanmi sen? Bor, uka, shu olmay bir joyda.